Arkadaşlar, bana bugün 15. May 2023 yıl navbatdagi reyslarimiz yo'lga chiqmoqda. Xudo xolasa. Mana bu ikkinchi reysimiz. Moskva Toshkent reyslarimiz. Mana ikkinchi reysimiz mana. Nasib bo'lsa mana bu avtobuslarimiz. Hammasi mana shu Abu Saxiy stankadan ketadi xudo xolasa. Reyslarimizga bemalol joy biron qilib ketaverasizlar o'rtoqlar. Mana shunday yaxshi avtobuslar ketasizlar inshaalloh. Uyalmasdan telefon qilaveringlar. İsmim Jobir mana. Mana Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha bugun 3-ta 4-ta avtobusimiz yo'lga chiqmoqda. Telefon qilib kelaverasizlar o'rtoqlar. Abu Saxiy stankaga kelasizlar inshaalloh. İsmim Jobir mana, o'zimni ham ko'rsatib qo'yaman telefonni. Telefon qilib kelaverasizlar inshaalloh. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.